Assalomu alaykum aziz kuzatib boruvchilar. Damas mashinasini eshigini regulirovkaga olib qoldik. Bu Damas'imizni 5 ta eshigini regulirovka qilib beramiz. Zamoklarini tushirib, steronlarni ham ko'rsatib borishga harakat qilamiz xudo xolasa. Bu Damas'imizni ham eshiklarini regulirovkaga olib qolganmiz. Ko'rishlaringiz mumkin. Bu yerda mana ochilib turibdi. Mashinalarimiz 25 ga 26 yangi bo'ladi. Mana ko'rishlaringiz mumkin, tashkil qilib olib kelindi. Endi buni o'zi terish jarayonlarini ham ko'rsatib o'tamiz birma-bir. Ko'pchilik zamok terish videosini ham qo'ying deyshadi. Mana hozir videolarini qo'yib tushuntirib o'tamiz. Mana birinchi sistema qo'yildi. Mana ishlashlari. Endi mana bunday rezinchasi bor. Qo'yamiz. Keyin ustidan bunisi minadi. Mana. Buni endi bitta yog'lab, keyin terish kerak. Mana yog'ni ham yaxshi firminasidan ishlatamiz. Yaxshi litol ishlatilsa, zamok ancha yil xizmat qilib beradi. Tezlikka litol rasvoy bo'lib qolmaydi. Litolga ham bog'liq qilinadigan ishlar. Qo'yildi mana. Mana bu qo'lcha, mana bu yerda ariqcha bor. Ana shu ariqchaga tushish kerak. Prujinani ustidan emas, yo o'rtasidan emas, yo bu uchiga emas. Faqatgina mana shu yerda mana ko'rinyaptimi yo'qmi? Mana shu yerda ariqcha bor. Mana shu temircha shu ariqchaga kirish kerak. Keyin obratni fiksatsiyasi ishlaydi mana. Ko'tarib yuboradi mana. Kirgandan keyin faqat ishlaydi bu. Shunchalarni ham qo'ydik. Bo'ldi mana. Tayyor zamogimiz. Oldik. E'tibor beringizlar. Mana bunday o'tib qolsa, korpusning orqa qismiga ichkaridan ochilgan simni quloqchasi hamma narsani terib, regulirovka qilib bo'lganingizdan keyin ichkaridan eshik ochmaydi, yana majbur bo'lasiz eshikni ochib apishkalan zamoglarni tushirib, mana shu qo'lchani mana bunday qilib o'tkazdirib yuborishga. Bo'lmasam ishlamaydi. Ichkaridan mana endi ochyapti. Agar korpus ustiga qo'lcha kelib tiralib qolsa, ochmaydi ichkaridan. Shunga e'tiborli bo'lib terasizlar. Ishlov berilgan joylarni bitta artib olib tozalab taylanadi. Endi arqa qismiga ishlov bersak bo'ladi zamokni. Moylab bo'lgandan keyin mana shunday bir sira yurg'izdirib olish kerak bo'ldi. Polni sistemani ustida. Zamogimiz mana nasib etib tayyor. Bu yangi mashinalarga qilinayotgan ishlov. Eski mashinalarda bundan ko'proq ishlov berishga to'g'ri keladi. Chunki ularda bir bitkalari bo'ladi, ularni svarkalab yasash kerak. Buni ham hali kelgusi videoroliklarda nasib bo'lsa qo'yib borishga harakat qilamiz. Damas bagaj zamogini obshivka ochmasi joyida yechib qo'yish yo'llarini o'rgatib o'tamiz hozir. Birinchi mana uchta boltchani yechib olamiz. Mana shunday yechib olinadi. Keyin mana bu yerda
mana sim ulangani bor bagajda quloqchasiga. Shuni mana yonga olinadi. Mana shunday ochiladi mana zamogimiz. Buni hozir bitta tozalab, yog'lab qo'yamiz. Mana bagaj zamogimiz tayyor, yog'langan, sprey sepilgan, aralariga mana yog' kirib borgan. Buni endi obshivka ochmasini uni joyiga qo'yish. Mana bu simchasi, mana bu yerda atyorkani tiqib, mana uni ko'tariladi, qo'lcha va qo'lcha ko'tarilgandan keyin mana bu joyga o'tkazdirish kerak. Ariqchani orqa tomoniga. Mana hozir qo'yamiz mana. Mana o'tkazildi, mana. Mana bunday joy ochiladi. Keyin simni mana bunday ko'tarib qo'l bilan yordam berish kerak. Mana tushdi. Tushgan holati bo'ldi mana. Mana ishlayapti. Endi boltchalarini qo'yamiz joyiga. Bo'ldi. O'rta eshik mexanizmini ochishni hozir ko'rsatib o'taman. O'sha mana obshivkalarni ochib, salafanlarini olib taylab tayyor qilib qo'ydim. Buni hozir birinchi ochiradi. Mana ikkita bolt ochiladi va mana bu mexanizm ruchkani ochib olamiz. Oxirida blokirovka knopkani ochamiz. Bezarar ochilish uchun mana shunaqangi qusachka, kabel tozalayotgan qusachka bilan ochsa bo'ladi. Ruchkaga zarar yetkazmaydi mana. Shunday tiqiladi, bosiladi mana bitta. Ketdi mana. Endi mana ikkita boltni ochib olamiz. Bizaga u uchun mana bunday yaxshi spamagatel kerak. Mana shunaqa ko'rib turganingizdek spamagatel orsaniki bo'lsa yaxshi bo'ladi. Mana ochildi. Agar kichkina atyorka bilan urinasalaringiz, boltni granlarini o'ldirib qo'yaman. Mana grani mana bu qirrachalari, atyorka kirgan qirrachalari yeyilib ketadi. Shuning uchun kichkina atyorka bilan buni ochish kerak emas. Katta atyorka bilan ochib olish kerak. Mana tayyor bo'ldi. Endi qo'lni tutib, mana bu yerda mana buni ikkita tayda qo'lchasi bor. Shuni ochishimiz kerak. Mana bo'ldi. Qo'limizni mana shunday holatda mana barmoq bilan tagi qismiga mana bu yerdan yetarib ko'targanimiz vaqti bitta qo'lchasini ko'targanimizda chiqib ketadi. Mexanizmimiz ochildi. Mana endi tepadagi blokirovkasini ochib olsak bo'ladi, bemalol. Endi men bitta qo'lda video ham olyapman, ham mexanizmni yechyapman. Shu sababli mana bu ichkaridan ochilgan simni hali ochganim yo'q. Tushib ketmasligi uchun mexanizm. Eng oxirida o'zi ochib olaman. Mana tayyor. Mexanizmimiz tayyor. Ikkita quloqchasidan mana chiqaramiz. Chiqdi mana. Simni o'zi bilan zivori chiqarib olamiz. Mana. Mexanizmimiz mana yog'lab qo'yishga tayyor bo'ldi. Buni bitta yog'lab, yumshaytirib qo'yamiz. Eshiklari mana legirovkalarini tugatib oldik. Mana hozir birma-bir ochilib yopilishlarini ko'rsatib o'tamiz. Bu yerda zamoklarni ochib, moylab, boshqalardan yumshoq qilib terib berdik. Bagaj qismiga kelsak, arqadan mana ko'rinishlari eshikdi. Mana shunday ochilib yopilyapti.